Yurtimizda amalga oshirilayotgan mana shu ma'rifat, ma'naviyat harakatini bir yangi bir timsoli, bir yangi bir bezagi bo'ldi desak ham to'g'ri bo'ladi. Mana shulardan xulosa qilgan holda o'ylaymanki, bizni Farg'ona viloyatida ham mana shu Farg'ona shahrimizda boshlangan ushbu festival ham, nasib qilsa, endi bir yaxshi niyat qilamiz. Yaxshi niyat qilamiz. Bu yilgisi, bu boshlanishi, birinchisi. Xalqaro kitobxonlik festivali ochilish marosimida ko'rib turganimizdan xursandmiz. Viloyat hokimi Xayrullo Hayitboyevich tomonidan 2025-yil Farg'ona viloyatida kitobxonlik yili deb e'lon qilinganligi albatta alohida e'tirof qilib o'tishimiz kerak. Bu kabi kitobxonlik tadbirlari aholi, ayniqsa yoshlar o'rtasida kitob mutolaasini yanada rivojlantirish, shuningdek, noshirlarimiz tomonidan so'nggi yillarda nashr etilayotgan turli janrlarda kitoblar bilan yaqindan tanishishlari muhim ahamiyatga egadir. Bugun bayram Farg'onada. Barchanglarni shu maydonda ko'rib turgandan juda ham xursandman. Darhaqiqat, yurtimizda kitobxonlik, kitobga bo'lgan munosabat o'zgarganini mana bugungi tadbirni o'zida ham bir guvohi bo'lib turibmiz. Mana o'sha joyda joylashgan Farg'ona viloyati Ahmad al-Farg'oniy nomidagi kutubxonamiz. Men ham qachondir mana shu yerda o'qib, Jahon tillari gimnaziyasida ushbu kutubxonadan chiqmasdim. Ko'rib turibmizki, odamlarimiz kitobni sog'ingan ekan. Mana kattayu kichikka yoqyapti, hammani fikrini bilyapmiz. Bunday bayramlar ko'p yana bo'lishini xohlayapti. Erkin Vohidovni bitta she'rini aytib beraman, o'sha she'rga mos bugungi bayramimiz. Shukrona dilingga oshno bo'lsin-u, armonim yo'q desang xato bo'ladi. Dunyoning eng ko'hna falsafasi bu, orzu o'lsa hayot ado bo'ladi. Orzumizga yetdik, yetishdik. Ilohim, bu kunlar bardavom bo'lsin, hamma kitob o'qisin. Qiz Xo'p, sizga bu bo'layotgan festival yoqyaptimi? Judayam yoqyapti. Shunday festivallar haqida sizni fikringiz qanaqa? Meni fikrim, mana bu yil Farg'ona viloyatida O'zbekistonda birinchilardan bo'lib 2025-yilda Farg'onada kitobxonlik yili deb e'lon qilindi. Hozir har bitta tashkilotda, har bitta xonadonda kitobxonlik bo'yicha mushoiralar o'tkazilmoqda. Assalomu alaykum, ismingiz nima? Hadicha Bonu. Xo'p, Hadicha Bonu, siz kitob o'qishni bilasizmi? Siz shu paytgacha ko'pgina kitoblar o'qiganmisiz? Ha. Sizni shu paytgacha o'qigan kitoblaringizda eng sizga yoqqani qaysi bo'lgan? Красная шапочка. Sizga kitob o'qishni kim o'rgatgan? Ayam o'rgatgan.